Biz hech kimni yarim yo'lda qoldirmadik. Birga bordik to o'zlari istaguncha. Chaqalar ham yaraqlaydi fursat kelib, mis yuzidan tilla suv o'chmaguncha. Biz hech kimni yarim yo'lda qoldirmadik. Bab barobar tashlayverdik qadamlarni. Ming yil qadar umid bilan izlab, izlab, to so'nggicha bizga hamroh odamlarni. Biz hech kimni yarim yo'lda, bu ne tuhmat? O'zingiz-ku o'zingizga bitgan hukm. Siz tomondan gar kelmasa ishq, muhabbat, o'zimizni sevmaymiz-ku sizlar uchun. Biz hech kimni yarim yo'lda qoldirmadik. Xabardormiz qaytar dunyo hikmatidan. Bu yurakda qo'rquv degan bir tuyg'u bor. Huzurida javob bermoq fursatidan. Shunday ekan, dilozorlik bizlarga yot, bizni vayron qilsalar ham bildirmadik. O'rnimizga qaror qilar goho hayot, biz hech kimni yarim yo'lda qoldirmadik.